Bahodir bratning musofirdagi radnoylariga Hyundai Elantra, Lada X-Ray, Lada Vesta, Cobalt avtomobillari. Marhamat tanishtirib o'taman. Birinchi avtomobilimiz oq Hyundai Elantra, ikkinchi avtomobilimiz mokriy asfalt Hyundai Elantra, uchinchi avtomobilimiz Lada X-Ray, to'rtinchi avtomobilimiz Lada Vesta sedan avtomobili, beshinchi avtomobilimiz Cobalt, oltinchi avtomobilimiz ham Cobalt. Endi benzinda bu ham metan gazi bilan, bu ham metan gazi bilan, bu ham metan gazi bilan. Ikkita yeritadigan Hyundai Elantra do'stlar. Janubiy Koreyaning eng tezkor avtomobili, O'zbekistonning eng tezkor inomarkasi Hyundai Elantra. Bunaqasi hali bo'lmagan. Biz hali 2 marta ikkita Hyundai Elantra qo'ymaganmiz. Bunisi sensatsiya bo'ldi do'stlar. Hammaga omad tilayman do'stlar. Mana shu avtomobillar bugungi o'yinimiz qahramonlari. Ekranlarda chiqib turibdi. Sberbankka bog'langan telefon nomerlar, bilet narxi 1,5 ming rubl. Omadingiz sinab ko'rishingiz mumkin. Mana sizga sensatsion o'yin do'stlar. Yangilikmisan? Yangilik. Demak, yana bir bor esataman, bizda Telegram kanalga obuna bo'ling. Mana shu QR kodga ikkinchi telefoningizni yoki do'stingizni telefoningizni, sherigingizni telefonni kamerasini yaqinlashtiring. Darhol bizni Telegram kanalimizga o'tasiz. O'tib obuna bo'ling. Biz YouTube'dan emas, Telegramdan matn tarzida start beramiz azizlar. Mana shu Telegram kanal bizni original Telegram kanalimiz bo'ladi. Rizqim topay deya uzoqda yurgan, mehnatdan qochmagan bahodirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar. Rizqim topay deya uzoqda yurgan, mehnatdan qochmagan bahodirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Onasin, otasin, didorin qumsa, yot yilda yovrini so'zlarin eslab, har kuni o'tkazar ketmoqni qumsab, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, har kuni o'tkazar ketmoqni qumsab, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar.